Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan 2020-yildan buyon o'zbekistonlik tadqiqotchi olimlarning bilim va ko'nikmalarini oshirishga qaratilgan bepul English for Science akademik ingliz tili dasturi loyihasi amalga oshirib kelmoqda. Mazkur dasturning 4-chi mavsumiga start berildi. Chet tillari, ayniqsa ingliz tilini mukammal o'zlashtirish har bir soha vakili uchun juda muhim. Ayniqsa o'z ilmiy salohiyatini global miqyosda namoyish etish niyatidagi tadqiqotchi olimlar uchun xorijiy tilni o'rganish suv va havodek zarur. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi hamda Jahon bankining Munis loyihasi hamkorligida amalga oshirilayotgan ingliz tili fanlari dasturi tadqiqotchi olimlarimiz uchun ingliz tilini akademik darajada mukammal egallashga ko'maklashish maqsadida yo'lga qo'yilgan. 6 oylik dastur asosidagi bepul o'quv kurslari o'zining 4-chi mavsumini boshladi. O'zbekiston bo'yicha ilmiy tadqiqot institutlari, universitetlarni asosan doktorantlari va PhD darajasiga ega bo'lgan olimlarimiz qatnashadi asosan. Har yili 200-tadan bir tinglovchilarni qabul qilib va ular bilan Web of Science va Scopus'da maqola yozish va xalqaro grant dasturlariga loyiha berish bo'yicha biz asosan ishlaymiz ular bilan. Loyiha 3 bosqichdan iborat bo'lib, bunda ishtirokchilar fizika, matematika, tibbiyot, biologiya, geologiya, IT va ijtimoiy yo'nalishlarda umumiy ingliz tili, akademik ingliz yozuvi hamda xalqaro grant loyihalarida qatnashish bo'yicha bilim va ko'nikmaga ega bo'ladilar. Mana shu English for Science degan kurs juda ham meni qiziqtirdi, sababi men bir necha bor jurnallarga chop etishga topshirganman, lekin rad javoblar kelgan. Rad javoblar kelganda albatta ular feedback deydi, ya'ni feedback degani nima uchun rad etilgan sabablarni berishadi. Ya'ni bunda asosiy sabablardan misol uchun bittasi biz ingliz tilida, ingliz tilini o'zim bilsam ham, lekin science tilida, ya'ni ingliz tilini ilmiy tilida uni yozish kerak maqolani. Aynan mana shu English for Science mana ko'rib chiqib turibmiz, ya'ni ular mana shu interpretatsiyani, ya'ni xalqaro jurnallar, Scopus, Web of Science jurnallaridagi ya'ni chop etish talablariga monand bo'lgan yo'nalishlarni berishadi. Loyihaga joriy mavsumda viloyatlardan ko'plab arizalar kelib tushganligi sababli ingliz tili fanlari o'quv dasturi doirasida viloyatlar miqyosida treninglar o'tkazish rejalashtirilgan.